Tark etmoqda. 10 kishi bo'lib qoldik. Endi tushunarli nima deyapti Ismoilov. Bo'ldi, boshqa gapim yo'q deyapti Islom Ismoilov. Zarba berilsa kerak, chunki tashqarida edi. Va endi buni stop. Nima bu, do'stlar? So'nggi umid bo'ldi deb baholandi. Ha, hakamga topshirmoqda Ismoilov. Penalti! Oo, Shammari. Kurashamiz.